Assalomu alaykum. Surxondaryo viloyati Denov shahrida yer qidirib yurganlar uchun juda zo'r, ajoyib taklif. Denov shahar jomi mahallasini ichkarisida joylashgan. Mana bu to'r bu yerdan chiqib kirib kelinadi. Xo'p, yangi mahalla. Mana bu yerda mana kottejlar qurilgan. Bular ham uylar qurilib boshlandi mahalla. Sekin-sekin ko'chib kelib, qurib boshlayapti. O'zi bitta-ikkita yer qolgan. Mana bu hozir qarang. 25 metrga 40 metrlik 10 sutuk 10 sutuklik yer sotiladi. Mana ko'rib turibsiz. Mana bu tarafdan ochib qo'yilgan, xohlang bu tarafdan ochib qo'yasiz. Farqi yo'q, bu shunchaki egalik bo'lib turishi uchun mana katta-katta bloklar bilan, betonlar bilan o'rab qo'yilgan. Mana bu yerda plitalar ham bor. Xohlasa agar kelishadigan bo'lsa qo'shib ham bera oladi. Xohlasangiz yerda o'zini oling, betonlar kerak emas desangiz ham farqi yo'q, kelishsa bo'ladi. Manzil Denov shahar jomi mahallasida. Mana yana ko'rsataman. Mana to'g'rimizda mana kottejlar, jomi mahalladagi kottejlar. Bu yerdan kirib kelasiz, bu tarafta stadion bor ekan. Mana bu yerdan kelasiz. Mana shunday joy. Narxini 45,000 dollar mana shu yerda o'ziga aytilyapti. Agar kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, telefon raqamini yozib qoldiraman. Bemalol telefon qilib bog'lanib gaplashishingiz mumkin. Agar betonlari, plitalar bilan bo'lsa, 50,000 aytilyapti. Mana shuni to'rt burchak juda chiroyli. Plan bilan qurishga, uy qurishga zo'r joy. Ya'ni mana bu tarafdan ham kirib kelasiz, mana bu yerdan ham yo'l bor. Ki mana bu tarafdan ham mahalla o'rnashgan joy juda qulay. Xohlasangiz mana shuni olasiz. Mana bu tarafdan bitta darvoza, bundan bitta darvoza, bu yerdan chiqib 4 ta uy xo'jalik qilsa ham bo'ladi mana shu yerda o'ziga. Bemalol juda yarashadi. Yaxshi joy. 45,000 so'm oxirgi narxi yerda o'ziga. Agar betonlari bilan bo'ladigan bo'lsa, mana plitalar bilan bo'ladigan bo'lsa, bu yerda ko'p narsa bor. 50,000 aytilyapti dollarga. Mana bu ko'cha, ketadigan ko'cha, mana bu ko'chadan kirib kelasiz. Shunday zo'r joyga joylashganki, bitta uy, bitta xo'jalik qilish shart emas. Agar uy qurib sotadigan bo'lsa ham, ichi bo'lmaganda 4 ta xo'jalikka darvozalar qilib chiroyli uy qursa bo'ladi. Obshi maydoni 10 sotik, 25 metrga 40 metrlik yer.